Assalomu alaykum hurmatli do'stlar, kanalimizga xush kelibsiz. Mana bugun sizlar bilan eng yaxshi avtomobillarning narxlariga ko'rib o'tishamiz. Qo'ldan kelgancha agar xatolar bo'lsa, kommentga yozib qoldiringlar. Qo'ldan kelgancha to'g'rilashga harakat qilamiz. Iloji boricha sizlarga eng arzon mashinalarni ko'rsatishga harakat qilaman. Agar kanalga yangi bo'lsangiz, kanalga obuna bo'ling va qo'ng'iroq tugmasini bosishni unutmang. Qanunda videomizni ham boshlaymiz. Sizlarga yoqadigan umidamiz. Nexia 3 avtomobili ikkinchi pozitsiya sotiladi. Yili 2020, yangi salon olib kelingan, kraska toza, yoqilg'i benzin, narxi $9700. Kelishga ham rozi. Telefon nomerlari 98 lik 772 0075 Namangan viloyatidan. Agar kimgadir kerak bo'ladigan bo'lsa, mana shu ekrandagi nomerlarga bemalol aloqa chiqishingiz mumkin. Nexia 3 avtomobili sotiladi. Yili 2019, holati a'lo, probeg 32.000 km yurgan, avtomatik korobka, 4-pozitsiya, kraska toza, yoqilg'i benzin, gaz, 4-pokoleniya, narxi $9500. Kelishga ham rozi. Telefon nomeri 94 lik 588 171 Sirdaryo viloyatidan. Agar kimgadir kerak bo'ladigan bo'lsa, mana shu ekrandagi nomerlarga bemalol aloqa chiqishingiz mumkin. Spark avtomobili sotiladi. Yili 2011, holati a'lo, probeg 198.000 km yurgan, mexanik korobka, 2-pozitsiya, yoqilg'i benzin, gaz, metan, narxi $5300. Kelishga ham rozi. Kraska 10% bor ekan. Telefon nomerlari 90 lik 509 38 12 Qo'qon shahridan. Agar kimgadir kerak bo'ladigan bo'lsa, shu ekrandagi nomerlarga bemalol aloqa chiqishingiz mumkin. Spark avtomobili sotiladi. Yili 2013, holati a'lo, probeg 170.000 km yurgan, mexanik korobka, 3-pozitsiya, narxi $6800. Kelishga ham rozi. Yoqilg'i benzin, gaz, metan, telefon nomerlari 91 lik 117 19 19 Farg'ona viloyatidan. Agar kimgadir kerak bo'ladigan bo'lsa, mana shu ekrandagi nomerlarga bemalol aloqa chiqishingiz mumkin. Lada Largus sotiladi. Yili 2019, holati a'lo, mexanik korobka, probeg 38.000 km yurgan, kraska toza, yoqilg'i benzin, narxi $14000. Kelishga ham rozi. Telefon nomerlari 93 lik 990 28 49 Samarqand viloyatidan. Agar kimgadir kerak bo'ladigan bo'lsa, mana shu ekrandagi nomerlarga bemalol aloqa chiqishingiz mumkin. Nexia 1 avtomobili sotiladi. Yili 2006, holati a'lo, probeg 385.000 km yurgan, mexanik korobka, kraska toza, yoqilg'i benzin, gaz, 100 lik, narxi 45 million so'm. Telefon nomerlari 93 lik 396 0905 Jizzax viloyatidan. Agar kimgadir kerak bo'ladigan bo'lsa, mana shu ekrandagi nomerlarga bemalol aloqa chiqishingiz mumkin. Nexia 3 avtomobili sotiladi. Yili 2019, probeg 18.000 km yurgan, yoqilg'i benzin, gaz, metan, mexanik korobka, 2-pozitsiya, 4-pokoleniya, narxi $10.000. Kelishga ham rozi. Telefon nomerlari 99 lik 696 7600 Toshkent viloyatidan. Agar kimgadir kerak bo'ladigan bo'lsa, shu ekrandagi nomerlarga bemalol aloqa chiqishingiz mumkin. Lacetti avtomobili sotiladi. Yili 2006, holati a'lo, probeg 115.000 km yurgan, motor 1.8, kraska toza, yoqilg'i benzin, gaz, narxi $7000. Kelishga ham rozi. Telefon nomerlari 93 lik 664 94 07 Navoiy viloyatidan. Agar kimgadir kerak bo'ladigan bo'lsa, mana shu ekrandagi nomerlarga bemalol aloqa chiqishingiz mumkin. Lacetti avtomobili sotiladi. Yili 2012, holati a'lo, probeg 144.000 km yurgan, mexanik korobka, 2-pozitsiya, kraska 10% bor, video registratorlari ham bor, orqa registrator to'ji, yoqilg'i benzin, narxi $8800. Kelishga ham rozi. Telefon nomerlari 97 lik 724 81 31 Toshkent viloyatidan. Agar kimgadir kerak bo'ladigan bo'lsa, mana shu ekrandagi nomerlarga bemalol aloqa chiqishingiz mumkin. Nexia 3 avtomobili sotiladi. Yangi pachka. Yili 2020, probeg 0, mexanik korobka, 2-pozitsiya, yoqilg'i benzin, narxi $9200. Kelishga ham rozi. Telefon nomerlari
91lik 183 70 70 Namangan viloyatidan agar kimgadir kerak bo'ladigan bo'lsa, mana shu ekrandagi nomerlarga bemalol aloqa chiqishingiz mumkin. Damas avtomobili sotiladi. Yili 2019, holati a'lo, probeg 500 ming kilometr yurgan, mexanik korobka, kraska toza, yoqilg'i benzin, narxi $8300, kelishga ham rozi. Telefon nomerlari 97lik 501 6006 Farg'ona viloyatidan agar kimgadir kerak bo'ladigan bo'lsa, mana shu ekrandagi nomerlarga bemalol aloqa chiqishingiz mumkin. Cobalt avtomobili sotiladi. Yili 2014, holati a'lo, probeg 155 ming kilometr yurgan, mexanik korobka, 3-pozitsiya, kraska toza, yoqilg'i benzin, gaz, 4-pokoleniya, narxi $8100, kelishga ham rozi. Telefon nomerlari 99lik 811 22 28 Toshkent viloyatidan agar kimgadir kerak bo'ladigan bo'lsa, mana shu ekrandagi nomerlarga bemalol aloqa chiqishingiz mumkin. Damas avtomobili sotiladi. Yili 2019, holati a'lo, probeg 10 ming kilometr yurgan, mexanik korobka, kraska toza, yoqilg'i benzin, gaz, metan, narxi $8300, kelishga ham rozi. Telefon nomerlari 97lik 974 47 77 Andijon viloyatidan agar kimgadir kerak bo'ladigan bo'lsa, mana shu ekrandagi nomerlarga bemalol aloqa chiqishingiz mumkin. Nexia 2 avtomobili sotiladi. Yili 2015, holati a'lo, probeg 176 ming kilometr yurgan, mexanik korobka, yoqilg'i benzin, gaz, metan, narxi $6200, kelishga ham rozi. Telefon nomerlari 93lik 440 0011 Andijon viloyatidan agar kimgadir kerak bo'ladigan bo'lsa, mana shu ekrandagi nomerlarga bemalol aloqa chiqishingiz mumkin. Damas avtomobili sotiladi. Yili 2019, holati a'lo, 2000 kilometr yurgan, mexanik korobka, kraska toza, yoqilg'i benzin, gaz, 3-pokoleniya, narxi $8300, kelishga ham rozi. Telefon nomerlari 97lik 979 Matiz avtomobili sotiladi. Yili 2012, probeg 140 ming kilometr yurgan, mexanik korobka, holati a'lo, yoqilg'i benzin, narxi $4000, kelishga ham rozi. Telefon nomerlari 93lik 377 77 01 Toshkent viloyatidan agar kimgadir kerak bo'ladigan bo'lsa, mana shu ekrandagi nomerlarga bemalol aloqa chiqishingiz mumkin. Nexia avtomobili sotiladi. Yili 96-yilgi, holati yaxshi, mexanik korobka, yoqilg'i benzin, gaz, metan, narxi $3300. Telefon nomerlari 94lik 276 01 11 Namangan viloyatidan agar kimgadir kerak bo'ladigan bo'lsa, mana shu ekrandagi nomerlarga bemalol aloqa chiqishingiz mumkin. Cobalt avtomobili sotiladi. Yangi, yili 2020, probeg 380 ming kilometr yurgan, mexanik korobka, 2-pozitsiya, kraska toza, yoqilg'i benzin, narxi $10800. Telefon nomerlari 90lik 264 20 25 Jizzax viloyatidan agar kimgadir kerak bo'ladigan bo'lsa, shu ekrandagi nomerlarga bemalol aloqa chiqishingiz mumkin. Gentra avtomobili sotiladi. Yili 2019, holati a'lo, probeg 2000 kilometr yurgan, mexanik korobka, 1-pozitsiya, kraska toza, yoqilg'i benzin, narxi $12000. Telefon nomerlari 90lik 264 20 25 Jizzax viloyatidan agar kimgadir kerak bo'ladigan bo'lsa, mana shu ekrandagi nomerlarga bemalol aloqa chiqishingiz mumkin. Nexia 2 avtomobili sotiladi. Yili 2013, holati a'lo, probeg 166 ming kilometr yurgan, mexanik korobka, kraska toza, yoqilg'i benzin, gaz, 100lik, narxi $6500, kelishga ham rozi. Telefon nomerlari 99lik 702 03 40 Jizzax viloyatidan agar kimgadir kerak bo'ladigan bo'lsa, mana shu ekrandagi nomerlarga bemalol aloqa chiqishingiz mumkin. Lacetti avtomobili sotiladi. Yili 2013, holati a'lo, probeg 93 ming kilometr yurgan, avtomat korobka, 3-pozitsiya, yoqilg'i benzin, narxi $8700, kelishga ham rozi. Kraska 10% bor. Telefon nomerlari 97lik 701 83 18 Toshkent viloyatidan agar kimgadir kerak bo'ladigan bo'lsa, mana shu ekrandagi nomerlarga bemalol aloqa chiqishingiz mumkin.
Nexia 3 avtomobili sotiladi. Yili 2019, holati a'lo, probeg 30 000 km yurgan, mexanik korobka, ikkinchi pozitsiya, kraska toza, yoqilg'i benzin, narxi $8650. Kelishga ham rozi. Telefon nomerlari 90 300 05 05 Qo'qon shahridan. Agar kimgadir kerak bo'ladigan bo'lsa, mana shu ekrandagi nomerlarga bemalol aloqa chiqishingiz mumkin. Lacetti avtomobili sotiladi. Yili 2010, holati a'lo, probeg 235 000 km yurgan, mexanik korobka, birinchi pozitsiya, yoqilg'i benzin, gaz, metan, narxi $8200. Kelishga ham rozi. Telefon nomerlari 99 513 65 49 Farg'ona viloyatidan. Agar kimgadir kerak bo'ladigan bo'lsa, mana shu ekrandagi nomerlarga. Damas avtomobili sotiladi. Yili 2019, holati a'lo, probeg 22 000 km yurgan, mexanik korobka, kraska toza, yoqilg'i benzin, gaz, metan, narxi $8000. Kelishga ham rozi. Telefon nomerlari 94 383 10 10 Andijon viloyatidan. Agar kimgadir kerak bo'ladigan bo'lsa, mana shu ekrandagi nomerlarga bemalol aloqa chiqishingiz mumkin. Nexia 3 avtomobili sotiladi. Yili 2020, yangi, probeg 150 000 km yurilgan, mexanik korobka, ikkinchi pozitsiya, kraska toza, yoqilg'i benzin, narxi $9300. Kelishga ham rozi. Telefon nomerlari 94 383 10 10 Andijon viloyatidan. Agar kimgadir kerak bo'ladigan bo'lsa, mana shu ekrandagi nomerlarga bemalol telefon qilishingiz mumkin. Hurmatli do'stlar, mana videomiz ham yakuniga yetdi. Keyingi videolar uchrashguncha. Bugungi videomiz shulardan iborat edi. Kelgusi videolarda uchrashguncha xayr do'stlar.